Assalomu alaykum aziz obunachilarim. Demak, kirib kelayotgan yangi yillaring bilan tabriklayman. Soat millari 8:25, ya'ni kechki vaqt 20:25. Ko'pchiligingiz oila davrasida dasturxon atrofida yig'ilib kirib kelayotgan yangi yilni nishonlayotgan bo'lsalaring kerak. Aynan shu vaqtlarda, mana shu vaqtlarda bugungi video rolikimizni tushirib sizlarga taqdim etishga harakat qildim. Aytmoqchi bo'lgan muhim gaplarim bor sizlarga. Bugungi video rolikimiz emotsional bo'lishi mumkin. Bugungi video rolikimizda haqiqatni gapirmoqchiman sizlarga. Bor haqiqatni gapirmoqchiman. Xohlayman mana shu video rolik 2022 yilda sizlar uchun birinchi navbatda motivatsion video rolik bo'lishini va undan tashqari mana shu video rolik bilan 2022 yilga boshqacha qadam tashlashlaringni juda ham xohlar edim. Azizlar, bugungi mavzuyimiz nevroz. Bu yakun emas. Nevroz bu o'zgarish belgisi deb nomladim bugungi mavzuyimizni. Bilaman, ko'pchilik nevroz atalmish muammoga tushib qolgandan keyin o'zida har xil qo'rquvlar, o'lim qo'rquvi, kasal bo'lib qolish qo'rquvi, har xil panichiskiy holatlarni, har xil organizmda bo'ladigan simptomlarni his qilgan vaqtda ko'pchilik insonlar, ayniqsa hali nevroz o'z kanalini uchratmagan, hali nevrozlar haqida kerakligicha ma'lumotga ega bo'lmagan insonlar bo'ldi. Mani hayotim oxirlashib kelyapti. Mani kunim yetdi. Mani kunim tugab boryapti deb o'ylashadi. Va imminda mana shu o'zlarida bo'layotgan holatlarni bu yakun deb o'ylashadi. Azizlar, men sizlarga juda ham bir katta ishonch bilan ayta olamanki, nevroz bu yakun emas. Nevroz bu o'zgarish belgisi. Biz juda ham ko'p misollarga ega bo'lamiz. Insonlar hayotida avtohalokatga uchrashadi yoki insonlarni yaqin, ya'ni inson yaqinlarini yo'qotib qo'yadi. Insonlarni yaqinlari tark etishadi. Yoki qandaydir bir noxush voqealiklar ro'y beradi insonning hayotida va inson o'z hayotini 180 gradusga o'zgartirib yuboradi. Ya'ni insonning hayotidagi mana shu qiyinchilik, insonning hayotidagi mana shu bir og'ir kun uni o'zgarishga undaydi va inson o'zgarib ketadi. Yaxshi tomonga. Ko'pchiligimizni hayotimizda shunday bo'lganki, ya'ni qandaydir muammoni boshdan kechirgan, qandaydir og'ir bir judolikni boshdan kechirgan, qanaqadir bir og'ir muammoga tushib qolgandan keyin inson yaxshi hayotga qadam qo'yadi. Minglab insonlarni bilaman, og'ir muammodan keyin ibodatga kirib ketishgan. Minglab insonlarni bilaman, qanaqadir og'ir muammodan keyin yomon odatlarini, yomonliklardan voz kechishgan, yomon odatlaridan voz kechishgan. Albatta, biz mana shu narsani tushunishimiz kerak, ya'ni nevrozlar bu o'zgarish belgisi. Nevrozlar bu hech qanaqa yakun emas. Men daje sizlarni hozir ko'ngillaringizni ko'tarishga harakat qilaman. Bu achchiq haqiqat, bu meni haqiqatim. Nevroz bu sizni yaxshi tomonga o'zgarishingiz uchun berilgan muammo, psixologik muammo hisoblanadi aslini olganda sizda. Azizlar, ko'pchiligingiz o'ylaysiz, men nevrozga tushib qolishimdan oldin baxtli edim. Men nevrozga tushib qolishimdan oldin meni hech qanday muammom yo'q edi. Men zo'r inson edim deysiz. Qo'limni ko'ksimga qo'yib ayta olamanki sizlarga,
Agar siz zo'r bo'lsangiz, sizning hayotingiz zo'r bo'lsa, siz o'zingiz xohlagandek hayotda yashayotgan bo'lsangiz va sizni hayotda hamma narsa qoniqtirayotgan bo'lsa, azizlar, nevrozga siz chalinmagan bo'lardingiz. Shu uchun biz juda ham o'zimizga yolg'on gapirishni yaxshi ko'ramiz. Biz juda ham qalin maska ortida yashashni yaxshi ko'ramiz. Shu maska ortida yashash aslini olganda bizga qiyinchilik, azob va hayotdan zavqlanmaslikni beradi. Lekin biz shu maskaga qattiq yopishib olganmiz, qattiq tarmashib olganmiz. Men ko'plab misollar keltirishim mumkin. Ko'plab insonlarni ichki dunyosi yonib ketgan. Ichki haqiqati yonib ketgan va juda ham bir do'zaxda yashaganda hayotda yashashadi. Lekin ularni eng asosiy vazifasi oldiga qo'yilgan vazifasi mana shu o'zini ichki yonib ketgan dunyosini atrofdakilarga bildirmaslik. Atrofdakilar yaxshimisan desa, kulib, men yaxshiman deyish. ...2022 yilda nimalar tilagan bo'lardim sizlarga? Hech qachon men shunday muammoda qolib ketaman, men shu kasallikda qolib ketaman va shu kasallik bilan yashab o'taman deb o'ylamanglar. Nevrozlar va nevrotik buzilishlar, azizlar, bu biz bartaraf etsak bo'ladigan, asl olganda qiyin bo'lmagan muammo hisoblanadi. Lekin biz nevrozlarni juda qiyin, juda og'riqli va insonga eng yomon berilgan bir qanaqadir muammo deb o'ylaymiz. Lekin unaqa emas. Men o'z tajribamdan kelib chiqib ayta olamanki, agar aslini olganda nevrozlar bu insonni o'zi bilan o'zi kelisha olmagandan va insonning ichida kuchli ziddiyat, ya'ni o'zi bilan o'zini kelisha olmasligi va ichki kuchli ziddiyatda paydo bo'ladigan bir psixologik muammo hisoblanadi. Men 2022 yilda sizlarga azizlar ko'proq o'zlaringa quloq solishni, ko'proq o'z haqiqatlaring bilan yashashni. Hammamiz uzoq umr, sog'lik, sihat, salomatlik, baxt tilaymiz. To'g'risini aytsam, men hammaga o'xshamayman va mening tilaklarim sal boshqacharoq bo'ladi. Ichki haqiqatlarimiz bilan yashashga. Pushtrang ko'z oynaklarimizni yechib qo'yishga. Va aslini olganda bu hayotda bizga hamma narsa taqdim etilgani, bu hayotda biz go'zal yashashimiz uchun, baxtli yashashimiz uchun hammasi o'z qo'limizda ekanligini tushunishni va ichlaringdagi o'sha ichki ziddiyatni bartaraf etishni sizlarga tilab qo'ygan bo'lardim. 2022 yilda sizlarni muammolaringiz, sizlarni ota-onalaringizda, turmush o'rtoqlaringizda, sizlarni do'stlaringizda, ishxonalaringizda yoki qanaqadir boshqa bir insonga bog'liq emas sizni muammolaringiz. Sizni muammolaringiz o'zingizning ichingizda. Inson o'zini muammolarini o'zi bartaraf etmasa, insonda zashitni mexanizm bor. Insonda nevrotik buzilish va har xil fobiyalar, har xil fikrlar va har xil uni o'zini hayotidan fikrini olib qochadigan
tashvishlar va fikrlar расстройствосы, ya'ni buzilishi paydo bo'ladi. Biz bularni hammasini nevrotik buzilishlar deb ataymiz. ...2022 yılda mani faoliyatimga qiziqish bildirib kelayotgan, mani faoliyatimga yuqori baho qo'yib kelayotgan va mani talantimga ishonayotgan insonlar uchun kurs uyushtirayapman va o'ylaymanki, mana shu kursim orqali sizlarda o'zlaringa bo'lgan eng katta, ya'ni podarokni taqdim etganlaringdek hissiyotni taqdim etmoqchiman. Ya'ni o'zini sevgan inson o'zini o'ziga sovg'alar qilib turish kerak va o'zini shakllantirish uchun, o'zini rivojlantirish uchun o'z ustida ishlash kerak va o'zini rivojlantirish kerak. Men o'ylayman, kursga yozilgan obunachilarimiz va kurs ishtirokchilari endi mana shunday insonlar toifasiga kiradi. Harakat qilgan o'z muammosini bartaraf etadi. Harakat qilgan inson o'z maqsadiga erishadi. Azizlar, nima bo'lgan taqdirda ham hech qachon harakatdan to'xtamanglar. Men hozir gapiryapman, ichimdan to'lib kelyapman, meni to'g'ri tushunishlaringni xohlar edim. Ha, erkaklar ham yig'laydi. Lekin bilasizlarmi, qanaqa yig'i kelyapti hozir meni ichimdan? Ko'pchiligimiz o'ylaymiz, bo'ldi, men nevrozga tushib qoldim, meni eng yomon kunlarim boshlandi va men bu muammodan hech qachon qutulib keta olmayman deb o'ylaymiz. Aslini olganda unaqa emas. Men o'zimni tajribamdan kelib chiqib aniq ayta olamanki, agar yuqorida bildirilgan tilaklarimni amalga oshira olsangiz, agar ichki ziddiyatingizni hal qila olsangiz, agar ko'p qavatli maskalaringizni yecha olsangiz, agar o'z haqiqatlaring bilan yashay olsangiz, bu hayot aslini olganda juda ham chiroyli ekanligini va har bir berilgan vaqt, har bir berilgan soniya bu aslini olganda bizning eng katta baxtimiz ekanligini tushunasizlar. Men 2022 yilda azizlar sizlarga mana shu 3 narsaga katta e'tibor qaratishni tavsiya qilaman. Bu bizning resurslarimiz. Birinchisi vaqt. Vaqtlaringa katta e'tibor qarataylar. Agar sizda qanaqadir muammo bo'lsa, bu muammo bilan yashamang. Bu muammoni qiyinchiligi bilan yotmang. Bu muammoni bartaraf etishga harakat qiling. Chunki yotgan vaqtingiz, hech qanday harakat amalga oshirmagan vaqtingiz, uydan chiqolmay uyda yotgan vaqtingiz, bu sizni umringiz. Vaqtlaringa e'tiborliroq bo'linglar. Vaqtlaringni hurmat qilinglar. Birinchi resurslaring bu vaqt. Ikkinchi resurslaring bu psixik energiya. Ya'ni insonni har xil xavotir, qo'rquv, qandaydir tashvish, qandaydir stress va hayotda yashagan insonni psixik energiyasi bo'lmagan narsalarga sarflanadi. Ya'ni yo'q muammolarni o'ylash, yo'q muammolardan siqilish va tushkunlikka tushish bu psixik energiyani yo'q joyga sarflashimiz degani. Ko'pchilik nevrotiklarga e'tibor qaratsanglar, ularda darmon yo'q, ularda kuch yo'q, ularda yaxshi ishlar qilishga ichki psixik kuch yo'q. Chunki ular o'zini psixik energiyasini juda ham bo'lmag'or bir tengga qimmat joylarga sarflashni juda ham yaxshi ko'rishadi. Uchinchi resursimiz bu pul. Azizlar, ko'rdik,
pandemiya ko'rsatdi, pandemiyadan keyingi hozirgi krizisni hayot ko'rsatdiki, ya'ni pul bu bizni asosiy resurslarimizdan biri hisoblanadi. Pul bo'lsa, uydagi ikir-chikirlar, kelishmovchiliklar, g'idi-g'idi, gap-so'z, yetishmovchiliklar kamaysa, biz ko'proq o'zimizni rivojlantirish, ko'proq o'zimiz bilan o'zimiz qolish va ko'proq o'zimizni haqiqat bilan yashashimiz mumkin bo'ladi. Shuning uchun azizlar, aytmoqchimanki, moliyaviy mustaqil bo'lish, moliyaviy mustaqil daromadga ega bo'lish bu ham albatta bizni asosiy resurslarimiz hisoblanadi. Pul asosiy narsa emas albatta bu hayotda, lekin pul asosiy resurslarimizdan biri hisoblanadi. Albatta, hozirgi zamonaviy hayotda pulsiz yashash bu o'z-o'zidan stress hisoblanadi. Albatta, atrofda ajoyib narsalar bor. Atrofda ajoyib, chiroyli bizni o'ziga jalb qiladigan hamma narsa bor. Uylar, joylar, mebellar, yeguliklar, ichkuliklar, mashinalar hamma-hammasi. Albatta, hammamiz ham ich-ichimizdan xohlaymiz yaxshi kiyinishni, yaxshi yashashni, yaxshi ovqatlanishni, chiroyli uylarda va komfortli uylarda yashashni. Shu uchun mana shu narsalari yo'q insonlarning hayoti o'z-o'zidan stressga boy hayot hisoblanadi. Chunki hammamiz xohlaymiz. To'g'ri, sabr qilamiz. To'g'ri, ko'namiz, boriga qanoat qilamiz, lekin xohlaymiz. Hammamiz tirik jonzot bor ekan bu hayotda, hamma xohlaydi yaxshi yashashni. Shuning uchun azizlar, mana shu resurslarga e'tibor qaratishlaringizni juda ham istab qolaman. 2022 yilda azizlar, men xohlardimki, o'z muammolaring ustida faqatgina ishlashlaringni. O'z sizga qiyinchilik berib kelayotgan muammolaring ustida ishlab, muammolaring bartaraf etishlaringni men tilab qo'ygan bo'lardim. Yana bir marta aytaman, muammoni bartaraf etishga bel bog'lashimiz kerak. Har qanday bu hayotdagi muammoni bartaraf etishga bel bog'lashimiz kerak. Hech qachon muammo meni hayotimni qiynab qo'yibdi. Muammo meni qiynayapti. Men o'z muammom bilan nima qilishni bilmay qoldim demaslik kerak. Hamma joydan chiqish eshiklarini topsa bo'ladi. Hamma joydan chiqish eshiklarini topsa bo'ladi. Har qanday vaziyatni bartaraf etsak bo'ladi azizlar. Lekin o'tgan kunlarni qaytara olmaymiz. Sog'ligimizni qaytara olmaymiz. Yaqinlarimizni qaytara olmaymiz. Umrimizni qaytara olmaymiz. Azizlar, siz nevroz atalmış muammodami siz bilmadim yoki baxtli hayotda yashayapsizmi bilmadim. Hammaga belgilab berilgan vaqti bor. Hammaning o'zining vaqt soati bor. O'lib qolmasligim kerak. Manda panika holatlari bo'lmasligi kerak. Men ko'chaga chiqmasligim kerak. Men sharmanda bo'lmasligim kerak. Men baxtsiz bo'lmasligim kerak degan hayotda yashab, ertaga 80 yoshga, 90 yoshga kirgan vaqtlar endi o'lim to'shagida yotib qolganlar endi orqaga o'tgan umrlaringga qaraysizlar-da o'lib qolishdan qo'rqdim. Sharmanda bo'lishdan qo'rqdim. Yangi tanishuvlar, yangi qadamlar va o'zim xohlagan hayotda yashashdan juda ham qo'rqdim. Mana 90 ga kirdim. Ular vaqtim yaqinlashdi.
Hammasi yaxshi, lekin yashashni unutib qo'yaman. Qani edi umrim menga qaytarib berilganida deysizlar. Afsuski, u umrni qaytarib bo'lmaydi azizlar. Shuning uchun bu hayotdagi har qanday muammo bizga bartaraf etishimiz uchun beriladi. Har qanday muammoni biz bartaraf eta olamiz. Bilasizlar, bu hayotda shunday muammolar borki, bizga bog'liq emas. Biz zaifmiz bunday muammolar oldida. Albatta, biz zaif chog'imizda biz shu muammolarni qabul qilishimiz kerak. Lekin agar biz shu muammolarni hal qilishga, bartaraf etishga ozginagina ishonchimiz ko'mir bo'lsa, ozginagina kuch g'ayratimiz bo'lsa, albatta biz bu muammolarni bartaraf etamiz azizlar. Va bu muammolarni qanday bartaraf etish kerak? O'z resurslarimizni qanday belgilab olishimiz kerak? Va qanday qilib o'zimizni o'zgartirishimiz uchun, o'zimizni odatlarimizni o'zgartirishimiz uchun, o'zimizni dunyoqarashimizni, o'zimizni falsafamiz va e'tiqodlarimiz, ehtiyojlarimizni o'zgartirishimiz uchun albatta menga hozir juda ham uzoq vaqt talab etiladi sizlarga tushuntirib berishga. Men hozir bu narsani qisqa vaqtda sizlarga tushuntirib bera olmayman. Albatta, bizni hissiyotlarimizni boshqarish, stressga bardoshliroq bo'lish va nevrotik buzilishlar, nevrotik muammolarimizni bartaraf etishga qaratilgan onlayn kursimiz bo'layapti, bilasizlar, yanvar oyida. Bugun oxirgi kun, kursga yozilishlaring mumkin bo'lgan oxirgi kurs azizlar. Oxirgi kun azizlar. Ya'ni kechki vaqt soat 12:00 gacha yozilishlaring mumkin. Va endi kursga yozilganlar va kursga yoziladiganlar uchun men yuqorida sizlarga keltirgan hayotiy falsafam bilan bo'lishaman va inson o'zgarishi uchun nimalardan o'tish kerakligi va insonni o'zgarishi uchun ichki qanaqa bir o'zi bilan o'zi suhbat bo'lish kerakligi va qanaqa kognitiv terapiya o'tish kerakligi haqida kursda batafsil ma'lumot beraman. Albatta, o'ylayman, kurs sizning hayotingizda katta burilish yasaydi. Men bunga ishonchim komil. Katta burilish yasaydi va men o'ylayman, o'zlaring xohlagan natijaga erishasizlar va eski o'zlaringni eski formatlaringga qarab, haqiqatdan men sog'lom bo'lmagan ekanman, haqiqatdan men o'zimni xohlagan hayotimda yashamagan ekanman deb o'ylaysizlar va bunga amin bo'lasizlar ko'rsan keyin. Azizlar, ko'p vaqtlaringizni olmayman. Hammalaringni kirib kelayotgan yangi yil bilan tabriklayman. Va kelinglar, yangi yil tabrigi qilib yana bir sizlarga kichkinagina sovg'am bor. Albatta, bizni boshlang'ich kursimiz va onlayn konsultatsiyalarimizga bugun kechki vaqt soat 12:00 gacha yozilishlaring mumkin va onlayn konsultatsiyadan foydalanishlaring mumkin azizlar. Lekin bizni hissiyotlarimizni boshqarish, stressga bardoshliroq bo'lish va nevrotik muammolarimizni bartaraf etish bo'yicha kursimizga 10 yanvargacha yozilishlaring mumkin. Ko'p obunachilarimdan iltimos kelib tushgan ekan. Men sizlarning iltimoslaringizni yerda qoldirmoqchi emasman va 10 yanvargacha mana kursimga yozilishlaring mumkin. Yana sizlarga 10 kun muhlat beraman azizlar. Albatta, berilgan imkoniyatdan berilgan sizlarga mana shunday imkoniyatdan to'g'ri foydalanishlaringizni sizlardan so'rab qolgan bo'lardim. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bilinglar, harakatdan to'xtamanglar. Va qachondir kulib eslaysizlar o'zlaringizni, panikalaringizni, o'zlaringizni nevrotik fikrlaringizni, o'zlaringizni qo'rquvlaringizni kulib eslaysizlar. Men sizlarga 100% ishonch bilan ayta olamanki, bu narsalar biz o'ylagan darajada, biz o'ylaganchalik jamunaqa bir seriozni, jamunaqa bir yomon narsalar emas.
Albatta biz bularni vaqtida bartaraf etmasak. Albatta biz uzoq vaqt mana shunday qo'rquvlarda, uzoq vaqt mana shunday xavotirlarda, uzoq vaqt uydan chiqa olmasdan yashasak, albatta bu yaxshilikka yetaklamaydi azizlar. Hamma narsani ham sabr kosasi bo'ladi. Xuddi shunday bizni psixikamizni, bizni organizmimizni ham sabr kosasi bor azizlar. Shuning uchun vaqtlaringga e'tibor qarating. O'zidan o'zi o'tib ketadi demanglar. O'zidan o'zi yaxshi bo'lib ketadi demanglar. Sabr qilishim kerak ekan, chidashim kerak ekan demanglar. Azizlar, bu sabr qiladigan, chidaydigan, o'zi o'tib ketadigan muammo emas azizlar. Bu psixologik muammo. Har birimizda bo'lishi mumkin. Va bu muammoni biz ilmiy kognitivno-povedenческая psixoterapiyasini qo'llagan holatda va albatta filosofiya stoitsizmi deymiz. Filosofiyani qo'llagan holatda o'zimizni falsafamizni o'zgartirib, o'zimizni odatlarimizni o'zgartirib, o'zimizni fikrlash odatlarimizni o'zgartirib, albatta bu muammoga nuqta qo'ysak bo'ladi. Men sizlarga ishonch bilan ayta olamanki, bu muammoni bartaraf etsalaring, tasavvur qilinglar, sizlar chuqur okeandasizlar. Chuqur okeanda nafas yetmayapti sizlarga, suvni tubidasizlar. Va harakat qilasizlar o'sha ya'ni nafas olishga harakat qilasizlar, o'sha suvdan tepaga ko'tarilib, kislorodga to'yinishga harakat qilasizlar. Va tasavvur qilinglar, o'sha tepaga ko'tarilgandan keyin qanday qilib rohat olasizlar kislorotdan, nafas olib qanday qilib bu kislorod, bu havo qanchalik biz uchun muhim ekanligini va bundan ortiq baxt yo'q ekanligini o'shanda his qilasizlar. Azizlar, ana shunday harakat qilib, mana shu nevrotik muammolaringni bartaraf etib, havoga ko'tarilsalaring, to'yinib nafas olsalaring, bu hayot asl ma'noda qanchalik chiroyli ekanligini tushunib yetasizlar. Men o'z tajribam bilan bo'lishayapman. Salomat bo'linglar. Yangi yilni xursandchilikda, o'yin kulguda kutib olinglar. Salihov Erkin bo'ldi sizlar bilan. Keyingi 2022 yilda video roliklarim orqali, audio podkastlarim orqali, jonli efirlarim orqali, onlayn kurslarim orqali ko'rishish nasib qilgan bo'lsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.